Aleyküm selam. Paxtakor Real Madrid o'ynan o'ynaymiz va o'yinga hozir start berdik. Ko'rib turganingizdek, Paxtakor markaziy stadionda bo'lib o'tmoqda o'yin. Demak, eshitamiz. Ovoz. Ovoz qanaqa chiqyapti? Yaxshi chiqyapti. Bo'ldi, boshladik. Boshladik. Demak, hozir Real hujumda. Yo'q. Militao egallab oldi. Abrobekov va Kurtua darvozada. Hozir Real Madridda to Vinicius. Yaxshi. Offside. Eder Militao topni yetkazib beradi. 21 da o'ynaymiz, har doimgidek. FIFA'da ham o'ynamoqchi edim, lekin yetta O'zbekiston yo'q ekan. Paxtakor ham. Yaxshi. Hozir boshladik. Azamov, Sayfiyev. Juda yaxshi. Egallab oldi Rüdiger. Vinicius. Modric. Rodrigo. Karim Benzema. Hozir atvarot bo'ladi shekilli, yo out ekan. Qanotga. Hozir oldinga boramiz. Rudiger. Casemiro. Chomini. Topni egallab oldik. Hisob 0-0 hozircha. Yana bir zarba. Noaniq. Qanotga Sayfiyev. Sabr Hoca. Yaxshi. Darvozabon qaytardi. Birinchi taym tugadi. Hozir tanaffus qilamiz va ikkinchi taym boshlaymiz. Hisob 0-0. Paxtakor markaziy stadionida. İkinci taym başladık. Hozircha hisob teng. Lekin albatta uchimiz kerak. Modric. Suyunov egallab oldi. Qanotga Hamdamov. Cheram. Yo'q. Himoyachi yaxshi. Hozir gol kirish ehtimoli bordi. Carvajal. Rodrigo. Hozir dovdirab chiqarib yubordik. Asensio tushmoqda Rodrigo o'rniga. Ne qochadi u? Yaxshi, juda ham yaxshi. Yugursang-chi.
Va hozir gol urish imkoniyatini qo'ldan chiqardik. Juda ham yaxshi. Yo'q. Hozir o'yin qoidasi buzildi. To'g'ri ofsayd. Cross maydonga tushdi. Asensio'da. Benzema'dan alıp koyuldu top. Şunu yem iple olmadı ki hazır. Hazır oyun koydası biz ölüptü. Eden Hazar maydana düştü. Vaaay! Hazır. Yaxşı. Hücum zor bu gendi. Yaxşı. Ulgurmadik. Bo'ldi. 0-0 hisob saqlanib qoldi. Xayr, salomat bo'ling.